assalomu alaykum youtube kanalimiz a'zolari mana sizlar bilan biz fizikadan masallar ishlashna davom etamiz kanallarimizga obuna bo'lib biz bilan birgalikda fizikadan masalalarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi endi bugungi ko'riladigan masallarimiz fizika usmonov kitobidan birinchi mavzuga doir masalalar bo'lib ulardan bir nechtasini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz hozir rasmdagi to'rtinchi masala bu masala shartini o'qib eshittiraman masala unchalik ham murakkablik tog'dirmasligi uchun bu masalani chizma orqali ham kuzatishingiz mumkin bo'ladi jismning koordinatalari beshu o'n bir bo'lgan nuqtadan koordinatalari sakkizu o'n besh bo'lgan nuqtaga ko'chdi uning ko'chishini o x o'qidagi proeksiyasini topish so'ralyapti biz berilgan kattaliklarni yozib oldik va jismni koordinatalarini joylashtirdik va uni bir yo'la ko'chishini x o'qidagi proeksiyasini hamda y o'qidagi proeksiyasini hamda ko'chishning modulini topib ko'rsatdik bu holatda bizni jismimizni x o'qidagi proeksiyasi x o'qidagi dastlabki keyingi koordinatadan dastlabki koordinatani ayirish orqali hisoblab topiladi ya'na mana shu formula orqali endi y o'qidagi preksiyasi ham xuddi shunday keyingi holatdagi kordinatadan dastlabki holatdagi kordinatani ayirib hisoblanadi va biz buni albatta hisoblab sxi topdik uch metr chiqdi o'zi bizdan aslida mana shu narsani o'zi so'ralgan lekin biz ko'chishdi y o'qidagi preksiyasini ham topdik ya'ni ko'chishni dastlab keyingi koordinatasi o'n besh dastlabki koordinatasi o'n bir ularni ayirmasi to'rtga teng bizda umumiy ko'chishni agar so'ragan so'raganda ham biz uni topishimiz oson bo'ladi ya'ni ikkala ko'chshni vektorlari perpendikulyar bir biriga joylashganligi uchun ularni natijaviysi pifagor teoremasi orqali hisoblab topiladi ya'ni s barobar ildiz ostida s xnig kvadrati plyusdan s yrni kvadrati formulasi orqali hisoblab topishimiz ham mumkin bunda ko'chish modulimiz besh metrga teng bo'ladi endi keyingi masala sharti bilan tanishamiz yettinchi masala bu yettinchi masala shartida nima deyapti sportchi uzunligi ikki yuz metr bo'lgan aylanani o'n marta aylandi va ikki yuz yetmish gradusli joyga burildi keyingi aylanishida ikki yuz yetmish gradusli joyga burildi ya'ni bu o'n birinchi aylanani bosib o'tmoqda edi uning ko'chishini toping deyapti bizdan sportchini ko'chishi so'ralyapti yettinchi masalada berilgan kattaliklarni yozamiz uzunligi ikki yuz metr bo'lgan aylana va u sportchi buni o'n marta aylandi aylanishlar sonini o'n deb oldim o'n marta aylandi va alfa barobar ikki yuz yetmish gradusga burilgan holatda to'xtadi bizdan sportchining ko'chishi so'ralyapti biz mana aylanani chizib ham oldik endi sportchimiz dastlab mana shu nuqtada turgan deb hisoblasak u harakatni va tezlik bilan boshlab aynan mana shu nuqtaga yetib kelganda to'xtadi deb tasavvur qilaylik va mana shu holatda sportchimiz ikki yuz yetmish gradusga burildi aylanani ichki burchagi uch yuz oltmish gradusga tengligidan bizda qolayotgan mana shu burchagimiz to'qson gradusga teng ekanligini ma'lum bo'ladi ya'ni mana mənə, mana shu burchagimiz to'qson gradusga teng va bizdan ko'chishda tarifiga ko'ra jismda harakat boshlangan nuqtasi bilan harakat yakunlangan nuqtasini mustashtiruvchi to'g'ri chiziq ko'chishga teng mana shunimiz bizda ko'chish vektori bo'ladi va bizdan mana shuni so'rayapti endi dastlab aytib o'tishimiz kerak edi sportchi aylanani o'n marta aylanganda yana qaytib shu nuqtaga keladi va shu o'n marta aylanish davomida sportchini ko'chishi nolga teng bo'ladi va o'n birinchi aylanada u ikki yuz yetmish gradusli joyga burilgan holatda to'xtaganligi sababli dastlabki holati bilan keyingi holatni tutlashtiruvchi to'g'ri chizig'imiz bizda ko'chish vektori bo'ladi va buni aniqlash uchun biz pifagor teoremasidan foydalanamiz yana bir bor sababi bizda radiuslari ikkita katet radiusga teng to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti va mana shu to'g'ri burchakli uchburchakda gipotenuzamiz bizda so'ralayotgan ko'chish vektori hisoblanyapti endi s barobar ildiz ostida r kvadrat plyus r kvadrat ya'ni bizda ko'chish vektorimiz r ildiz ostida ikkiga teng bo'lyapti endi biz ko'chishni radius orqali bog'lab oldik endi biz radius topishimiz kerak aylanani uzunligini topish formulasi l barobar ikki pi formulasi orqali hisoblab topiladi va mana shu holatda biz radius topamiz r barobar l taqsim 2p ya'ni 200 taqsim p 200 taqsim 2p va mana shu holatda biz hisoblasak radiusimiz 100 taqsim p ga teng chiqdi endi bu radius topgan radiusimizni mana shu yerga olib kelib qo'yamiz bizda natijada s barobar ildiz osti ikki ko'paytirilgan yuz taqsim p hosil bo'ladi p ning taqdibiy qiymati uch butun yuzdan o'n to'rtga teng Ba, bizden, 1, 41 ettirip, 3, u u va bizdan ildiz osti ikkidan bir butun yuzdan qirq bir chiqadi uni yuzga ko'paytirib uch butun yuzdan o'n to'rtga bo'lamiz va natijada hisoblab chiqargan javobimiz qirq besh metrga teng bo'ladi ya'ni jism qirq besh metrga ko'chgan hisoblanadi a javob